sifatli hamda arzon temir darvozalar qidirib yurgan akalarimiz uchun Ixlos Gayt kompaniyasidan sizlarga juda qulay hamda hamyonbop narxlarda temir darvozalar hamda temir so'rlar xizmatlarini taklif qilamiz akalar. Bizning manzaramiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Katta Qo'shtepa degan qishloqda joylashgan katta yo'lni bo'yida. Qo'qon Farg'ona yo'lida bu taraf Qo'qondan kelish, bu taraf Bag'dodga ketish akalar yonimizda skuterlar sotadi. Ikkita shu yonma-yon joyda bizni joyimiz joylashgan akalar. Bu yerda temir so'rilar, kechalaklar hamda temir darvozalar xizmatlarini sizlarga taklif qilamiz. Bu yerda O'zbekistonimizni Qoraqalpog'istondan tashqari barcha viloyatlarga zakazlarimiz bor. Ikki qavatli, bir qavatli, high-tech darvozalar, neoklassika, klassika usuldagi darvozalar deb bemalol ishonib topshirishlar mumkin. Narxlarini chiroyli narxlarda qilib, sifatlarini chiroyli sifatli darvoza holatida qilib tayyorlab, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Xo'p, bu yerda mana kraskaga tayyor bo'lgan darvozalarimiz bor, 2ta, 3ta. Narigi yonimizdagi seximizda ham darvozalarimiz ko'p. Sizlarga qisqacha shular haqida ma'lumotlarni berib qo'yamiz. Birinchi bob mavzudan boshlaylik. Beskraska holatiga ko'pchilik qiziqishadi. Darvozamiz reflonkali ishli darvoza deyiladi. Beskraska holatdagisi asosan kraskali holatini ko'rsatiladi. O'shaning uchun ataylab beskraska holatini ham bir qator ko'rsatib qo'yilib dedik. Kraska sepilgan darvozalarimiz ham bor. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, shular haqida ham batafsil narxlari, qayerga ketyapti, jami puli necha pulga bo'ldi, shular haqida ma'lumot beramiz akalar. Bitta yaqindan ko'rsatingda mana shu reflonkali ish deyiladi. Hozir mana trendda bo'lib turgan. Ovoziga e'tibor berib qo'yasizlar. O'zi bir qavat, lekin xudo xolosa 2 qavatli darvozani ovozini chiqaraveradi urib ko'rganda. Sababi germetiklar bilan mustahkamlangan bo'ladi. Biror joyiga suv kiradigan joyi bo'lmaydi. Hamma kichkina choklarigacha, burchaklarigacha germetik bilan mustahkamlab chiqiladi akalar. Profillarimiz 6 ga 4 qora profil ishlatamiz. Hamma profil umuman oq profil bo'lmaydi. Stenkalari 1.5, lislarimizning qalinligi 1.3 bo'ladi. Xuddi shu ko'rinishdagi darvozamiz 1 kvadrat metri shu holatda 700 ming so'mdan 750 ming so'mgacha tayyorlasa bo'ladi. 600 ming so'mliklari ham bor, ular juda yupqalashib ketadi. Lekin mana shu 700 ming, 750 minglari xudo xolosa yaxshi xizmat qilaveradi. Bu adashmasam Toshkent Angrenga chiqib ketib turgan darvozamiz. Bunisi ham xuddi shunga o'xshagan. Faqat bitta mana bu joylari ozgina egalari to'rtburchakroq narsani xohlashar ekan, o'shaning uchun to'rtburchakroq variantini qilib berdik. Bular ham o'sha reflonkali ishli kvadrati 700 ming, 750 ming so'mlik. Endi buni 650 ming, 600 ming so'mdan ham tayyorlasa bo'ladi. Xuddi shu ko'rinishi, faqat mana profillari, lislari, zamoglari, kraskalari arzonroqlardan, yupqaroqlardan bo'lib qoladi, o'shanda narxi arzonlashaveradi. Lekin bu ushbu holatdagi hamma narsasi yaxshi materialda ishlatilganligi uchun bular kvadrati 750 ming 700 ming atrofida chiqadi. Ovozlari juda mustahkamligi, ovozi yaxshi, xudo xolosa ochilib yopilganda unaqa shovqinlar bo'lmaydi. Bunisi Surxondaryoga chiqib ketib turgan darvozamiz akalar. Bu yerda faqat Qoraqalpog'istonga hozir zakazimiz yo'q. Bundan tashqari barcha viloyatlarga bo'lmadi deganda bitta ikkitadan zakazlarimiz bor, xudo xolosa. Endi bu kraskalangan darvozalarimiz haqida sizlarga ma'lumot berib qo'yamiz. Xo'p, bu o'sha hozir ko'rsatgan darvozalarimizni kraskadan keyingi holati akalar, reflonkali ishdan bo'ladi. Reflonkali ishdan bo'ladi. Bunisi xo'p, Gulistonga chiqib ketyapti, Gulistonga. Shirin degan joyi bor ekan, o'sha yerga chiqib ketyapti. Akamiz o'zlari musofirchilikda yurib, zakaz berishga xudo xolosa darvozalarni ertaga yo ertadangindan o'chirta bilan o'rnatishni boshlaymiz. Buni ham xudo xolosa chiroyli uylarga olib borib o'rnatib beramiz. 1 kvadrat 750 ming so'mdan bo'lgan. Stoykalari 808 1 7 lik, profillari 6 ga 4 1.5, lislari 1 3 lik, taglari shiyunlar bo'ladi. Kvadrati 750 ming so'mdan tayyorlab berganmiz. Obshiy sumbasi 9 million atrofida bo'lgan. Razmeri hozir yana 360 bo'yi aniq esimda yo'q. Lekin obshiy sumbasi kvadrati 750 ming so'mdan bo'lgan. 9 millionga dastavka ustanovka ichida qilib tayyorlab berganmiz akalar. Zamoklarni o'rni ochilgan. Şu yaxshi zubr zamokka ochib berganmiz, rossiyski zamok bo'ladi. Bunisi Toshkent shahriga algoritm degan joyiga adashmasam, high-tech neoklassika usulda bo'lgan darvozamiz, e'tibor berib qo'yasizlar, juda chiroyli, ko'rkam holatda chiqqan. Darvozamiz eni 3.50, bo'yi 3.20. 3.20 aylana korobkasi 12 lik shiyunlardan bo'lgan. E'tibor berasizlar, hammasi 12 lik shiyunlardan. Shannerlari o'sha pachamlangli shannerlar qo'yib berilgan. Xo'p, orqalisi 2 lik.
oldidagi listlari 1-8lik bo'lgan. Mana bu joydagi 2-qavatiga qo'yilgan listlari bulari 1-3lik listdan qo'yib beramiz. Orasida opshin stiklovata bor. Undan tashqariga 2ta listdan keyin 3-chi holatiga 2x2ni ham qalinidan bir qator qilib terib chiqilgan. Bu ham xudo xolasa ancha mustahkamligini ushlaydigan narsa. Darvozamizda umuman shum yo'q. Katta yo'lda bo'ydi yashaydigan akalarimiz uchun juda qulay darvoza. Narxi ham unaqa qimmat emas. Yo'lda bo'yiga qo'ysalar ham shunaqa shovqin joylarda bemalol tinch uxlasalaring bo'laveradi. Mashinalar shovqinlar kirmaydi xudo xolasa. Sababi rezinkalargacha qo'yib beramiz. Tepalarini ham alohida ochiladigan joy qilib berilgan. Qishda bekitib qo'yish uchun mana tepasiga alohida ochilib bekiladigan qilib bering deganligi uchun tepasini ham alohida qilib berdik. Xohlagan payt tepalarini yopishib yozda sal shabada aylanishi uchun ochmasa ham bo'laveradi. Buni alohida yopadigan qilib berganmiz. Zamoklari o'sha rastiski zubr zamok, sinovdan o'tgan zamok xudo xolasa. 1 kvadratini 1 million 300 ming so'mdan tayyorlab berdik. 3.20 ga bo'yi 3.20, yana 3.5 metr 11 kvadrat atrofida bo'lgan. 14 milliondan o'tgan xudo xolasa. Endi xuddi shu ko'rinishi sizlarga yoqib, narxicha qimmatli qiladigan bo'lsa, narxini 900 ming so'mgacha arzonlashtirsa bo'ladi. Mana bu shivillar emas, profil bo'ladi. Xo'p, orqalisi 2lik emas, 1.5 bo'lishi mumkin. 1-3lik listlar. Bular nakalar 1-3lik listlardan ham tayyorlasa bo'ladi. Narxlari arzonroq chiqadi. Bu ach ideal mustahkam materiallardan bo'lgan. Endi bunisi akalar, Farg'ona viloyati Dang'ara tumaniga reflonka listli darvozamiz. Oxirgi chiqargan videolarimizdan keyin bu darvozaga zakasimiz rosa ko'payib ketdi. Juda chiroyli. Narxi ham hamyonbop akalar. Shtampovka darvozadan qimmatroq, listli 2 qavatli darvozalardan arzonroq, lekin baquvvatli deb xohlasa mustahkam chiqadi. Razmeri yana 3.5, bo'yi 3.25, 1 kvadrat metri 750 ming so'mdan 700 ming so'mgacha tayyorlasa bo'laveradi. Buni 700 ming so'mlik variant akalar 8 million so'mga tayyorlab berganmiz. Zubr zamok, Devo kraska, taglari shivillar oborib o'rnatib berishlari hamma yo'q ichida. Bu darvozamiz Buxoroga chiqib ketib turgan darvozamiz. Yarim 2 qavatli deyiladi. Mana bu ajrab turgan joylar akalar 2 qavatli bo'lgan, oralarida stiklovatasi bor. 1 kvadrat metrini 1 million so'mdan tayyorlab berdik. Buxorogacha dastavkasi ichida o'zlari o'rnatib olishadigan bo'lgan. Xuddi shu holatini 8 million so'mga yarim 2 qavatli qilib tayyorlab berganmiz akalar. Undan tashqari bu yerda mana kraska sepilib turgan darvozalarimiz gruntovka sepish jarayonida kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'lsa akalar, pastda raqam qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqib o'rasiz, O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz.